Barchangizga assalomu alaykum. Produktiv dasturlarimizni davom ettiramiz. Bundan avvalgi darsimizda Todoist dasturini ikkinchi qismini ko'rib chiqqandik. Unda kalendarlar bilan ishlash, kalendar orqali tasklarni filtrlashni ko'rib chiqqandik. O'sha darsimizda Todoist dasturini basic, ya'ni besplatni va pro versiyalarini farqini ko'rib chiqqandik. Bugungi darsimizda mana shu pro akkauntni qanday qilib sotib olishni tushuntiraman. Qani bo'lmasam ketdik. Va tarif bo'limiga bosamiz. Bu professional, ya'ni pro akkauntni imkoniyatlari. Bunda 300 ta proyektdan aktiv foydalanish mumkin. 25 ta proyektga mehmon qo'shish mumkin. 100 megabaytgacha fayllarni upload qilish mumkin hamda 150 ta filtrdan foydalanish mumkin. Mana bu esa 3 dollar bu yillik to'lov to'lagan paytida, 4 dollar bo'lsa oyma-oy to'lagan paytida. Shunda 25% chegirma bilan 36 dollarga 1 yillikni sotib olish mumkin. Bu yerda pro akkauntimizni boshqa imkoniyatlari bor. Yana har bitta proyektimizda 300 tadan task kiritishimiz mumkin. Temalarni qo'shish va prioritetni poddeshka bor. Ya'ni bizda biron bir muammo chiqib qolsa, bemalol prioritetni poddeshkaga murojaat qilishimiz mumkin. Bu mani o'zimning pro akkauntim, ya'ni men o'zi ancha yillardan beri professional tarzda foydalanib kelaman. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek, bu yerdagi meni odatiy kunlarda bajargan vazifalarim bor. 17 ta, 3 ta, 10 ta, 14 ta, 39 ta, 29 ta, hatto mana 39 gacha bajaribman. Va bir kunlik bajarishim kerak bo'lgan normal task miqdorini men 10 ta deb o'zim belgilaganman. Bir haftalik vazifalar esa jami 50 ta normal deb o'zim uchun belgilaganman. Bu yerda esa meni doimiy o'sish ko'rsatkichlarini ko'rsatib turadi. Va bundan tashqari ko'rsatkichlar ham bor. Ya'ni master, grand master. Lekin bularni hozir men batafsil tushuntirmayman. To'lov qilishimiz uchun esa akkauntimizni ustiga bosamiz hamda mana bu pro akkauntga upgrade qilishni ustiga bosamiz. Mana bu yerda bizda o'sha pro akkaunt ochildi. Podключить deb bosamiz. Va login parol qilib kirishimiz shart emas, shunchaki Google akkaunti ustiga bosib, avvalgi darslarda tushuntirganimdek istalgan produktiv dasturlarga Google akkaunt bilan kirish mumkin. Bu yerda to'lov oynasi ishga tushdi. Bu esa o'sha boya tushuntirganimdek 4 dollar, ya'ni oyma-oy to'lov. Bu esa 1 yillik to'lov. Mana 1 yillik to'laganimizda bizda 36 dollar bo'lyapti jami 25% ekonomika bilan. Ya'ni 25% tejab qolishimiz mumkin. Va mana shu o'rinda bir narsani tushuntirgan bo'lardim. Ko'pchilik ana shu 4 dollarni tejayman deb turib, juda ham ko'p imkoniyatlarni qo'ldan boy berib qo'yadi. Ya'ni mana shu atagi 4 dollar yoki mana shu 3 dollarni qizonib turib 30 dollar, 300 dollar, balki 3000 dollarlik ishlarni shunchaki qoldirib yuborishi mumkin. To'lov qilishimiz uchun Visa kartini kiritdik, lekin sizlarga ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Bu esa xavfsizlik kodi, bu ham sizlarga ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Visa ma'lumotlarimizni kiritganimizdan keyin podключить tarif Todoist Pro ga bosamiz. Bizda ozgina zagruzka bo'lyapti. Tadam, bizda to'lov qabul qilindi. Mana endi biz 1 million foydalanuvchilar qatoriga qo'shildik. Todoist dasturini ochamiz. Mana endi akkauntni ustiga bosganda ham Pro akkauntga yangilin degan button yo'qolib qoldi. Endi biz hozirgi holatda ayni paytda professionalni pro akkauntdan biz hattoki bu yerdan temalarni o'zgartirish mumkin. Lekin bugun men sizlarga pro akkauntni imkoniyatlaridan to'liq foydalanishni tushuntiraman. Bugungi dars shunchaki bonus tarzida to'lov qilishni qanday amalga oshish protsessini ko'rsatdim xolos. Chunki aynan shu ishni boshqa darslarda ko'rsatishmagan ekan. Mana ptichka bosdik. Bajarildi. Mana bugun sizlar bilan Todoist dasturini pro akkauntiga to'lov qilishni ko'rib chiqdik. Endi xudo xohlasa, keyingi darslarimizda Todoist dasturidan professional tarzda foydalanishni yana qadamma-qadam ko'rib chiqaveramiz. Produktiv darslarimizni kuzatib boring. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.